Xushxabar tarqating. Shavkat Mirziyoyev endi hududlarga tashrif buyurganida bir hafta qolib ishlashini ma'lum qildi. 2022-yil 15-yanvardan yangicha tizimda ishlaymiz. O'zim ham yangicha ishlayman. Har bir hududga tashrif buyurganda bir hafta yuraman dedi Prezident Shavkat Mirziyoyev. Shu o'rinda bir necha soniya vaqtingizni olamiz. Video ostida bor yo'g'i bir dona like tugmasini bosib o'z fikringizni bildirib o'tishni unutmang.